assalomu alaykum azizlar qadrdon birodarlar najot yo'li nomli ko'rsatuvimizga xush kelibsiz ko'rsatuvlarimiz orqali yaratuvchi xudoyimizning yozuvlaridan haqiqatlarni o'rganish bilan xudoning barakali hayotiga ega bo'lishingizni har biringizga duo qilib so'rayman sizlar bilan injilni o'rganishni yana davom etsak bugun yuhannoning xushxabaridan beshinchi bobning oxirgi oyatlarini o'rganamiz siz qandaydir bo'lgan voqeaga guvoh bo'lganmisiz guvohlik yoki shahodat har birimiz uchun muhimdir chunki dunyoda bo'ladigan hodisalar borasida yoki tarixda bo'lgan voqealarning haqiqatligini bilishda haqiqatni yolg'ondan farqlash uchun asos bo'lib turadigan narsalarning biri ham to'g'ri guvohliklardir masalan jinoyat qidiruv bo'limining xodimlari kimningdir qilgan jinoyatini topish uchun guvohlarning bergan so'zlariga tayanishlari kerak bo'ladi sud esa ular asosida hukm chiqaradi kimnidir tanish uchun ham bizga guvohliklar kerak bo'ladi o'tmishda yashab o'tgan taniqli shaxslarning haqiqatdan qanday odam ekanliklarini tanish uchun ham guvohliklarga tayanamiz xudoning tarixdagi ya'ni bizning davrimizdan oldingi ming yilliklar davomida qilgan ishlari ham xudo belgilagan payg'ambarlarning hayoti hamda ular borasida o'rganganlarimiz ham tarixiy guvohlarga va dalillarga asoslanadi shu bois rabbimiz iso Masihni yaqindan tanib bilish va uning kim ekaniga tushunishimiz uchun u haqidagi shahodatlarni bilish albatta muhimdir ushbu guvohliklar iso masih haqida ekanligini iso masihning o'zi bizga eslatadi hamda ko'rsatadi bugungi o'rganadiganlarimizda biz masihning xudodan kelganligini isbot qiladigan guvohlarga e'tiborimizni qaratamiz ularni o'rganish orqali iso Masihni taniy olasiz iymon keltirib u beradigan ajoyib hayotga ega bo'lasizlar deb umid qilaman keling hozir injildan Yohanno bo'limining 5 bobi 30 oyatidan boshlab o'qib o'rganaylik kalom shunday deydi men o'zimdan o'zim uzum hech narsa qila olmayman. otam menga qanday aytsa shunday hukm qilaman shuning uchun hukmim to'g'ridir zotan men o'z irodamni emas balki meni yuborgan otamning irodasini bajo keltirishni istayman bu yerda ham iso masihning ota xudo bilan birligini va batamom undan bog'liqligini ko'ramiz iso masih qiladigan ishlarini maqsadini xudoga tobe qildi iso masih yer yuzida hech narsani o'zining shaxsiy maqsadi yoki ulug'lanishi uchun qilmadi hamma narsaga tamoman xudoning maqsadiga va istagiga ko'ra yondashardi biz insonlar esa o'z tushunchalarimizni istaklarimizni va maqsadlarimizni oldinga suramiz ularni batamom xudoga tobe qilmaymiz iso masih esa komillikda muqaddaslikda butun insoniyat uchun o'rnak bo'ldi shunday ekan iso masihning bizga tushuntiradigan va ayon qiladigan narsalarining barchasi xudonikidir xudoniki bo'lgani uchun haqiqatdir uning tushunchalari ham qiladigan ishlari ham xudonikidir shuning uchun ham uning hukmi odildir biror narsa haqiqat ekani tasdiqlanishi uchun guvohlar lozim va shahodat qilayotgan guvohning kim, kim ekani g'oyat muhimdir shunday ekan iso masih o'zi borasida shahodatning faqat o'ziga asoslanmay boshqa guvohliklarga ham asoslanadiganligini aytadi u shunday dedi agar men o'zim haqimda o'zim guvohlik bersam mening guvohligim haqiqiy bo'lmaydi ammo men haqimda guvohlik beruvchi boshqasi bor uning bergan guvohligi haqiqat ekanligini bilaman iso masih bu yerda uni tinglayotgan olomonga o'zi haqidagi guvohlik judayam muhim bo'lgan zotdan ya'ni xudodan ekanini ta'kidlaydi biz ko'pincha insonlarning shahodatini qabul qilamiz aytgan gaplariga ishonamiz ammo shunday shahodat va so'zlar xudodan kelganida qabul qilmaymiz iso masih borasidagi shahodat xudodan keladigan shahodatga asoslanadi va bu shahodat to'g'ridir qabul qilinishga munosibdir iso masih uchun odamlar u haqida aytadigan guvohliklari unchalik muhim emas edi eng muhim bo'lgan guvohlik xudoniki edi bilamizki iso masih borasida payg'ambarlarning ko'plari shahodat berganlar bashorat qilganlar uning haqiqatan xaloskor masihligini tasdiqlaganlar bu guvohliklarning biri ham payg'ambarlar orasida buyugi deb tanilgan va iso masihni o'z ko'zlari bilan ko'rib shahodat qilgan hamda uning davrdoshi bo'lgan unga yo'l hozirlashga belgilangan yahyo payg'ambarning guvohligidir iso masih uning shahodati borasida mana shunday deydi sizlar yahyoning oldiga odam yubordingizlar u haqiqat to'g'risida guvohlik berdi garchi men insonning guvohligiga muhtoj bo'lmasam-da, lekin bularni sizlar najot topishingiz uchun aytayapman. yahyo go'yo yonib turib nur sochgan bir chiroqday edi sizlar esa uning nurida bir pas quvonmoqchi bo'ldingizlar birinchidan yahyo payg'ambar iso masih borasida har bir insonning qalbini hayotini yoritadigan nur ekanligini aytib shahodat bergandir kalom bu borada shunday deydi yahyo nur haqida shahodat qilgani kelgan edi toki hamma uning shahodati orqali iymon keltirsin uning o'zi nur emas edi u faqat nur haqida shahodat qilgani kelgandi ikkinchidan yahyo payg'ambarning iso Masih borasida shahodati iso Masihning o'zidan ustunligini va azalda bor bo'lganini tasdiqlab shahodat qilishi yahyo u haqda guvohlik berib baland ovozda dedi mening ketimdan kelayotgan zot mendan ulug'dir chunki u mendan oldin mavjud bo'lgan deb mana shu kishi haqida aytgan edim uchinchidan iso Masih yuqori hurmatga va maqtovga munosib ekanini aytib yahyo payg'ambar u haqida shahodat berdi 4-dan iso masih dunyoning gunohini o'z bo'yniga oladigan va insonlarga najot beradigan xudoning qo'zisi ekanini aytib shahodat qilgandi kalom bu borada shunday deydi ertasi kuni yahyo isoning yaqinlashib kelayotganini ko'rib shunday dedi ana xudoning qo'zisi u dunyoni gunohidan poklaydi dedi 5 beshinchidan yahyo payg'ambar iso masihning xudo bilan bir bo'lganini shahodat qilib shunday degandi o'sha paytgacha men uning kimligini bilmas edim lekin odamlarni suvga cho'mdirasan deb meni yuborgan xudo menga shunday degan edi muqaddas ruh kimning ustiga tushib qo'nganini ko'rsang balki muqaddas ruhga cho'mdiruvchi o'shadir men buni ko'rdim va sizlarga bu xudoning o'g'lidir deb aytyapman yer yuzida hech bir inson haqida shunday ko'p shahodat va payg'ambar so'zlari aytilib hayron qoldiradigan haqiqatlar aytilmagan iso masih yuhannoning shahodatini tasdiqlaydi uning aytganlari to'g'riligini aytadi yahyo payg'ambarga ko'p odamlar ishongan va huzuriga borgandilar yahyo esa asosiy e'tiborni o'ziga emas iso masihga yo'naltirgandi yahyo payg'ambar o'z hayotini xudoning solihligiga baxsh etib yonib turgan shamchiroqdek bo'ldi ya'ni yorug'ligini sochdi va ta'sirini o'tkazdi belgilangan vazifani ado etdi odamlarni nur manbai va o'zi abadiy nur bo'lgan iso masih tomon yo'naltirdi yahyo payg'ambar kabi har birimiz ham nur bo'lgan masihdan yorishib yorug'lik sochayotgan chiroq bo'lishga intilaylik har birimiz uchun xudo belgilagan xizmatni sadoqat bilan bajo qilib yashashga barchamizga rabbimiz yordam bersin iso masihning azaldan bor bo'lgani va xudoning huzuridan chiqib kelganiga osmondan kelganiga guvohlik beradigan shahodatlar faqat yahyo payg'ambarning aytganlaridagina emas balki yana ham buyukroq dalillarga asoslanadiganini aytib iso shunday deydi biroq men yahyodan ko'ra kattaroq guvohlikka egaman guvohlik deb men tugatishim uchun otam bergan ishlarini nazarda tutyapman bularning hammasi meni otam yuborganidan dalolat beradi Haqiqatan ham kimningdir qilgan ishlari u odamning kimligini qanaqaligini qanday kuchga va vakolatga egaligini ko'rsatadi inson o'zini faqat so'zda emas amalda isbotlashi lozimdir agar kimdir faqat og'izda hamma narsani qiladigan bo'lib turib amalda aytganlarini bajarmasa unday odamni boshqa tinglashni istamaymiz to'g'ri emasmi shunga o'xshab iso Masihning ishlari ya'ni u ko'rsatgan ajoyibot va mo'jizalari qudrati bilan bemorlarni shifolashi o'liklarni tiriltirishi yovuz ruhlarni quvib chiqarib tutqunlarni ozod qilishi suv yuzida yurishi shamolga ham hukmini o'tkaza olishi hamma narsaga vakolatli ekani minglarcha odamlarni beshta non va ikkita baliq bilan to'ydira olishi va boshqa ham ko'pgina qilgan ishlari u qudrat egasi bo'lgan xudo ekanligini isbotlaydi iso boshqa yerda shunday degandi iso ularga javob berdi men sizlarga aytdim ammo sizlar ishonmayapsizlar otam nomidan qilayotgan ishlarim kimligimni ko'rsatib turibdi bordiyu uning ishlarini qilayotgan bo'lsam menga ishonmasangiz ham qilayotgan ishlarimga ishoninglar shunda ota menda va men otada ekanimni bilib anglab olasizlar biz iso masihni haqiqatdan yuqoridan otadan tushib kelgan xaloskor Rabbi ekaniga tushunib olish uchun isoning faqat so'zlariga emas qilgan ishlariga qarab ham ishonch hosil qila olishimizni va unga iymon keltirishimizni kalom aytadi mana boshqa oyatda iso odamlarga qarata shunday yuzlangandi men otamda va otam menda ekanligiga ishoninglar agar ishonmasangizlar hech bo'lmasa qilgan ishlarim tufayli ishoninglar qadrli yurtdoshim iso masihning xudo bilan birligiga ishonishingiz uchun yana qanday guvohlik lozim hech bo'lmaganda shu paytgacha dunyoda hech kim qila olmagan alomatlarni iso masih qilganini ko'rib unga iymon keltiring imonsiz bo'lmang biz bugungi suhbatimizda iso masih borasida bir necha guvohliklarni ya'ni birinchidan yahyo payg'ambar bergan bir necha shahodatlarini ikkinchidan iso masihning qilgan ajoyibotlari va mo'jizalarida o'zgacha ta'limotida va hayotida ega bo'lgan vakolatlarida namoyon bo'lgan guvohliklarni ko'rib chiqdik endi esa uchinchidan iso masihning kimligi borasida eng buyuk va muhim bo'lgan guvohlikning to'g'ridan to'g'ri xudo tomonidan berilganini ko'rib o'tamiz ya'ni xudoning o'zi gapirganida odamlar uning ovozini eshitdilar va aytganlariga guvoh bo'ldilar iso masih bu borada mana shunday deydi meni yuborgan otamning o'zi ham men haqimda guvohlik berib turibdi sizlar esa hech qachon uning ovozini eshitmagansiz qiyofasini ham ko'rmagansiz uning kalomi ham ko'nglingizdan joy olmadi chunki sizlar u yuborgan zotga ishonmayapsizlar egamiz xudo iso masih borasida mana shunday deb osmondan ovoz bergandi iso suvga cho'mdirildi u suvdan chiqqan zahoti osmon ochilib ketdi va iso o'z ustiga xudoning ruhi kaptar shaklida tushib qo'nganini ko'rdi shu payt osmondan bu mening sevikli o'g'limdir undan nihoyatda de mamnunman degan ovoz keldi ko'rayotganimizdek xudoning o'zi iso masih borasida osmondan ovoz bilan shahodat qildi xudo ovozi va so'zi bilan o'zining sevikli o'g'li iso Masih borasida guvohlik bergandi xudo hech qachon hech kim haqida shunday guvohlik bermagandi iso masih haqida xudoning o'zi bergan shahodatini eshitish qanday ajoyib ammo afsuski isoning o'zi borasida aytgan so'zlarini shaxsan tinglaganlar ichida ham bugungi kunda bizning ko'rsatuvlarimiz orqali aytilayotgan guvohliklarni tinglayotganlar ichida ham ishonmaydiganlari bor chunki ular na xudoning ovozini eshitadilar na bu aytilgan haqiqatlar ularning qalbidan joy topadi chunki iymon keltirmaydigan odamlar o'z aqllariga tushunchalariga xudodan bo'lmagan boshqalarning guvohliklariga asoslanadilar bizda esa xudoning o'zi masih borasida bergan shahodati bor biz ularga iymon keltirganmiz bundan boshqa xudoning iso masih borasidagi shahodatini iso masihni ko'rish va kim ekanini tanish orqali ham bilish mumkin chunki xudo o'zini iso masihda ayon qilgandir isoni ko'rganlar xudoni ko'rgan bo'ladi iso Masihni qabul qilganlar xudoni qabul qilgan sanaladilar kalom bu borada mana shunday deydi hech kim hech qachon xudoni ko'rgan emas ota bag'ridagi aslida xudo bo'lgan yagona o'g'il uni bizga tanitdi meni ko'rgan odam meni yuborganni ko'rgan bo'ladi menga ishongan bironta odam zulmatda qolmasin deb men dunyoga nur bo'lib keldim meni taniganingiz uchun otamni ham tanib olasizlar endi uni tanidingizlar uni ko'rdingizlar Filip isoga dedi hazrat bizga otani ko'rsating shuning o'zi bizga kifoya Filip dedi unga iso men shuncha vaqtdan beri sizlar bilan birgaman nahotki meni tanimasang meni ko'rgan odam otani ko'rgan bo'ladi shunday ekan qanday qilib sen otani bizga ko'rsating deyapsan shuning uchun haqiqatdan xudoni ko'rishni va uni qabul qilishni istagan barcha iso masihga iymon keltirishi qabul qilishi lozim chunki iso masih va xudo birdir shunday bo'lgani uchun iso masih men yo'l haqiqat va hayotdirman otaning oldiga olib boradigan mendan boshqa yo'l yo'q degandi iso masihsiz hech kim xudoga va uning jannat makoniga bora olmaydi yuqorida ko'rib o'tgan iso masih borasidagi ajoyib guvohliklar ustiga yana muqaddas yozuvlarda boshqa payg'ambarlar orqali xudoning bizga yetkazgan guvohliklari ham mavjudligini iso masih aytgandi u yonidagi dindor va qonun peshvolari bo'lgan yahudiylarga shunday dedi sizlar muqaddas bitiklarni tekshirasizlar chunki ular orqali abadiy hayotga ega bo'lamiz deb o'ylaysizlar ammo o'sha yozuvlar men to'g'rimda guvohlik beradiku sizlar esa hayotga ega bo'lish uchun oldimga ke kelishni istamaysizlar yahudiylarda xudoning eski ahd yozuvlari ya'ni tavrot zabur payg'ambarlar yozuvlari bor edi ular yozuvni yaxshilab o'rgandilar hatto yoddan ham bilardilar ammo ulardagi iso masih haqida guvohlik beradigan so'zlarni bashorat kalomlarini e'tiborga olmasdilar chunki ularning ruhiy ko'zlari ko'r edi kamtarlik bilan itoatkor yurak bilan xudoning donoligini izlamay o'zlarining mag'rurligi inson donoligi va bilimi bilan izlardilar ammo xudoning hikmati va qudrati bo'lgan iso masihni rad qilardilar ular hayotni izlasalar ham hayotga ega bo'lish uchun hayot beruvchi iso masihga kelishni istamasdilar hozir ham boshqa turli dinlarga ishonib yurgan odamlar xudoga payg'ambarlarga yozuvlarga ishonishlarini da, butun muqaddas yozuvlarning markaziy xabari bo'lgan xush xabarga, ya'ni iso masih haqidagi ezgu xabarga ishonmaydilar buning bitta sababi odamlar insondan keladigan maqtov olqish izlaganlaridir yoki o'zlarining ota bobo dinlarini tashlasalar bu dunyoda yo'qotadigan narsalari ko'p bo'lganidan ularni yo'qotishdan qo'rqib eng qimmatli va muhim bo'lgan xudoning sevgisidan va hayotidan mahrum qoladilar iso masih boshqa yerda bizni ogohlantirganidek butun dunyoga ega bo'lsau jonimizni abadiy do'zax oloviga mahkum qilsak bizga qanday foydasi bo'ladi iso masihni insonlar rad qilganligi yoki hozir ham rad qilishlari uning maqsadiga kimligiga ta'sirini o'tkazmaydi chunki u bizning maqtovimizga yoki hurmatimizga tobe emasdir iso masih xudoning maqtovi shuhrati va mamnuniyatiga batamom to'ladir iso masihni qabul qilmasliklarining yana bitta sababi o'z nomidan kelib o'zlariga ulug'vorlik islagan odamlarning orqasidan ergashganliklaridir bilamizki ko'plar o'z nomi bilan o'rtaga chiqib o'zlarini yuqori ko'rsatish niyatida tarixda nom obro' shon shuhrat ko'rsatish maqsadiga erishish uchun qattiq harakat qiladilar boshqa ko'plar esa ularga ishonib ulardan oladigan maqtovga qabul qilinishiga va manfaatlariga xizmat qilib yashaydilar natijada jonlarining xaloskori va hayot bulog'i bo'lgan xudoga ishonmaydilar shu bois iso masih uni tinglayotgan xalq olomoniga shunday degandi men insonlardan tahsin kutmayman lekin sizlarni bilaman qalbingizda xudoning sevgisi yo'q men otamning nomidan keldim ammo sizlar meni qabul qilmayapsizlar agar kimdir o'z nomidan kelsa uni qabul qilaverasizlar sizlar bir biringizdan tahsinlar olishni yaxshi ko'rasizlar lekin yagona xudoning tahsiniga sazovor bo'lishga harakat qilmaysizlar qanday qilib menga ishona olardingiz Haqiqatan ham odamlar bir birlaridan taqsin olish va maqtovga sazovor bo'lish uchun hamma narsaga qo'l urib ko'radilar hatto qiyin og'ir ishlardan ham qaytmaydilar maqtov olish uchun hamma narsani qurbon qiladilar ammo o'zlariga rahm shafqat qilgan najot yo'lini ochish uchun muqaddas qonini to'kkan va joni bilan to'lov to'lagan abadiy hayotni bizlarga tekinga hadiya sifatida bermoqchi bo'lgan iso masihni qabul qilishga jon kuydurmaydilar harakat ham qilmaydilar iso masihni qabul qilgan va xudoga olqish aytganlar xudoni mamnun qiladilar uning taqsiniga ega bo'ladilar bugun o'rganadigan eng oxirgi oyatlarimizda iso masihning yahudiylarga va bizga berilgan oxirgi guvohlik muso payg'ambar tomonidan o'zi haqida aytilganligini aytgani bayon qilinadi u shunday deydi men sizlarni ota oldida ayblayman deb o'ylamanglar sizlar musoga umid bog'lagansiz musoning o'zi sizlarni ayblaydi agar musoga ishonganingizda edi menga ham ishongan bo'lar edingizlar axir u men haqimda yozgan edi musoning yozuvlariga ishonmagan bo'lsangiz mening so'zlarimga qanday ishonasizlar bilamizki muso payg'ambar payg'ambarlar ichida nomi barchaga ma'lum bo'lgan bizning yurtdoshlarimiz ham taniydigan payg'ambardir yahudiylarda muso payg'ambarga bo'lgan alohida hurmat bor edi chunki xudo ularni muso orqali alomatlar ko'rsatib misr qulligidan xalos qilib ota bobolariga va'da qilgan tuproqqa vataniga olib borgandi muso payg'ambar bilan iso masih orasida ruhiy jihatdan juda ham ko'p o'xshashliklar mavjud xudo muso payg'ambar orqali isroil xalqidan kelib chiqadigan alohida bir payg'ambarning kelishini va'da qilgan ular o'sha payg'ambarga ishonib itoat qilishlarini talab qilgandi bu borada mana eski ahdda shunday shahodat kalomi bor egangiz xudo sizlar uchun xalqingiz orasidan menga o'xshagan bir payg'ambar chiqaradi unga quloq solinglar u mening nomimdan gapiradi unga quloq solmagan odamni men o'zim jazolayman iso Masih muqaddas yozuvlar orqali muso payg'ambarning bu aytgan so'zlari isoning o'zi haqidaligini aytdi agar ular muso payg'ambarga ishonadigan bo'lsalar isoning xaloskor masihligiga ham iymon keltirishlari lozim edi qadrli yurtdoshim siz muso payg'ambarning tavrotiga ishonasizmi uning aytganlariga ishonasizmi agar ularga ishonsangiz ularda iso masih borasida aytilganlarga ham ishonishingiz kerak qadrli yurtdoshlar aziz birodarlar bugungi ko'rsatuvimiz orqali rabbimiz va xaloskorimiz iso masih borasida berilgan ajoyib shahodatlarni o'rgandik agar biz oddiy insonlarning o'z nomidan beradigan guvohliklariga ishonar ekanmiz iso masih borasidagi yana ham ishonarli muhim va qimmatli guvohliklarni ko'rmaslikka olsak qabul qilmasak unda qattiq yanglishgan bo'lamiz bizning bu imonsizligimiz oxiratda o'zimizni abadiy o'limga olib boradi bugun o'rganganlarimiz orqali siz iso masih haqiqatdan rabbiy ekaniga tushungan u yagona egamiz xudo bilan bir bo'lgan zot ekanini anglab yetgandirsiz va ishongandirsiz deb umid qilaman agar ko'rsatuvlarimiz orqali unga iymon keltirgan bo'lsangiz unda bu ajoyib qaroringiz haqida biz bilan ham bo'lishing endi esa rabbimizning barakalari tinchligi donoligi sizlarga yor bo'lsin deyman va sizlar bilan xayrlashaman xayr salomat bo'linglar